256 tezkor xotira bilan jihozlangan. HP Envy bu noutbukimiz 360 aylanadi. Ekran sensor, podsvetkasi bor. 8 ga 256 tezkor xotirada chiqqan. Noutbukimiz Ryzen 3 5300. 335 dollarga beramiz. 4 GB operativniy xotira. Hozirda 3ta televizor, 3ta mijozimizga taqdim etiladi. Sizlar ham kelib, bemalol mana xuddi shunday bilet olishingiz mumkin. Kompyuter xarid qilgandan so'ng qo'shimcha bonuslarga ega bo'lasizlar. Endi bunda har xil sovg'alar chiqishi mumkin. Ya'ni kompyuter aksessuarlari chiqadi asosan. Nima ekan? Nima ekan? Sumka. Ey gap yo'q. Mana akam sumka yutib oldi. Laptop brendli. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Biz bugungi videoda noutbuk narxlarini qisqacha tanishtirib o'tamiz. Manzil Andijon shahar 2-chi mikrorayon Evsdan sal pastroq o'tsangizlar, o'ng qo'lda Laptop Center noutbuklar do'koni bor. Bemalol kelib, arzon narxlarda noutbuklarni xarid qilishingiz mumkin. Demak azizlar, videomizni boshladik. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Bugun mana katta partiyadan noutbuklarimiz kirdi. Xudo xolasa bir qator tanishtirib o'tamiz. Yangi Office Note'dan boshlayveramiz. Office Note noutbuklarimizdan bu noutbuklar keldi. HP Pavilion Athlon protsessor, aniq AMD protsessor Athlon'i. Bu noutbuklarning narxini 295 dollarga beramiz. 8 operativniy xotira, 256 SSD tezkor xotira jihozlangan. Bu noutbukimizdan xudo xolasa Viber ko'p, yangi, shuning uchun aytib qo'yib, 1 yil garantiya kafolatlari bor, ochilmagani ham bor. Buni hozir tanishtirib o'taman. Keyin shunga o'xshash Athlonga o'xshash Ryzen 3 3000 seriya, bu ham 8 ga 256, buning narxini 318 dollarga beramiz. Bu ham 8 ga 256, yangi 1 yil kafolati bilan bez RAM ichida chiqyapti. Xudo xolasa ekranlari ham Full HD IPS xizmat qiladi. Keyin bu noutbukni ham aytib o'tib ketaman. HP EliteBook 15.6 razmerda, Core i7 8-inchi paketli, 8 GB operativniy xotira, 512 tezkor SSD xotira, podsvetkasi bor, ekranli sensor. Bu noutbukimiz narxini 445 dollarga beramiz. Otpechatkalari bor. Metal korpusda chiqqan. Keyin noutbukimiz HP Envy, bu noutbukimiz 360 aylanadi. Ekran sensor, podsvetkasi bor. 8 ga 256 tezkor xotirada chiqqan. Otpechatka bor bunda ham. Bu noutbukimiz narxini 535 dollarga beramiz. Ryzen 5 3000 seriya. Bu noutbukimizga 3 oy kafolat beramiz. Xudo xolasa xizmatingiz qiladi. Bu rabochiy. Bu ham rabochiy edi. Keyin noutbukimiz Yaponiyadan kelgan Aeros, HP Aeros. Bu noutbukimiz ham kilosi adashmasam 900 gram bo'lsa kerak. Otpechatkasi bor, klaviaturasi yonadi. Ryzen 5 5000 seriya. Bu noutbukning narxini 485 dollarga beramiz. Ikki xili bor. 16 GB 512, 8 GB 512'si bor. 16 GB 512'sini 485, 8 GB 512'sini 475 dollarga beramiz. Bu noutbukimizga ham 3 oy garantiya beramiz. Korobka holatda xudo xolasa ideal. Bu noutbukimizdan xudo xolasa keng assortimentda bor. Xuddi shuni Ryzen 7si ham bo'lishi kerak. Buni shunday ko'rsatib o'taman. Gold svetda buni oqi ham bor. Bunda ham xuddi shu parametr, faqat Ryzen 7 5000 seriya. Bu dasturchilar uchun juda qulay. Razmeri 13.3. Ekranlari Full HD. Buni faqat 16 GB 512'ligi bor. Buning narxini 535 dollarga beramiz. Keyin bu noutbukimiz o'ta ingichka, ko'rishingiz mumkin. Biron joyga olib bormoqchi bo'lsangiz, o'ta qulay. Core i7 6-inchi paketli, Spectre, HP Spectre. Bu noutbukimizda ham ekranli sensor, klaviaturasi yonadi. 8 ga
8 GB operativni xotira, 256 tezkor xotira bilan jihozlangan. Bu notebookimiz narxini 445 dollarga beramiz. Bu notebookimizga bir oy garantiya beramiz. Xudo xolasa holati tiniq. Yani HP notebooklarimizni seriyasi HP Elite bu. Bu 14 li klaviaturasi yonadi. Bunda ham atpechatka bor. Xotirasi 512 tezkor SSD, 16 GB operativni xotira bilan jihozlangan. Bu notebookimiz narxini 415 dollarga beramiz. Va ko'rsanglar, bu yerda ham touch pad bor. Bu yerda ham ishlatsa bo'ladi. Metal korpusda. Holat ideal. Bundan ham keyin assortimenti bor. Bu narxini aytib o'tdim. Yana mana HP notebookimiz. Core i5 11-inchi paket liniya, HP Pavilion, videokartalik, 8 GB operativni xotira, 256 tezkor xotira bilan jihozlangan, atpechatkasi bor, klaviaturasi yonadi, ekrani Full HD, 14 li razmerda. Bu notebookimiz narxini 545 dollarga beramiz. Mana kuchliroq protsessorli notebook, Core i7 11-inchi paket liniya. Video kartasi bor, ekrani ham sensor, atpechatkasi ham bu yerda joylashgan, ancha chiroyli dizaynda. Bu notebookimiz 16 GB 512, 16 GB operativga, 512 tezkor SSD, ekrani 13:3. Holati ham ancha güzel. Bu narxini 645 dollarga beramiz. 1 yil garantiyasi bor buni ham. Yo'q, 3 oy garantiyasi ham, 3 oy garantiyasi bor. Keyin bu notebookimizni ham aytib o'tib ketaman. Ryzen 5 3000 seriya. Bu notebookimiz hamyonboproq. Buni 335 dollarga beramiz. 8 GB operativni xotira, 256 tezkor SSD xotira bilan chiqqan. Mana ko'pchilik klientlarimiz yaxshi ko'radigan model HP Envy. 15:16 ekran. Atpechatkasi bor, 8 ga 256 ekrani sensor 360 aylanadi, Ryzen 5 5000 seriya. Bu notebookimizning narxini 625 dollarga beramiz, rabochiy 3 oy garantiyasi bor, ko'rishlarimizga holati ham ancha tiniq. Bu notebooklarimiz ofisni olgan, endi ana ham kuchliroqni ko'rsatamiz. Oldin ko'pchilik so'radi, tugab qoluvdi, ya'ni yopib qo'ydik. Ryzen 5 6000 seriya, Lenovo IdeaPad Gaming, RTX videokarta bilan chiqqan. Buni parametri 8 GB operativni xotira, 512 tezkor SSD xotira bilan chiqqan. Videokartasi RTX 3050 15:16. Klaviaturasi ham chiroyli yonadi, rangi oq ekan. Rasmda boshqacha chiqib qolayotgan, shuni aytib o'tib ketyapman. MSI notebookimiz. Bu notebook yangi, 1 yil garantiyasi bor. Bu notebookimiz rabochiy Core i7 9-inchi paketlini. Bu notebookimiz narxini 615 dollarga beramiz. 8 GB operativni xotira, 256 tezkor SSD chiqqan. 15:16 bu notebookimiz narxini 615 ga beramiz. Bu narxini 775 ga beramiz. Buni aytishdan chiqibdi. Va nihoyat mana yana ko'pchilik so'rayotgan notebook. Asus ROG 17 lik Ryzen 7 5000 seriya, 8 tosh RTX 3060 6 GB videokarta, 16 ga 512 tezkor SSD chiqqan. Klaviaturasi har xil yonadi, 12 xil yonadi. Ekrani ham 240 Hz bo'lishi kerak, adashmasam. Bo'lsa 144 Hz. Wi-Fi 6'da ishlaydi. Ha, bu narxini 925 dollarga beramiz. Gaming mana ixchamroq varianti. Asus ROG Zephyrus. Bu notebookimiz Ryzen 7 4000 seriya protsessorda chiqqan. Videokartasi 1660 Ti. Bu notebookimiz narxini 725 dollarga beramiz. 8 512 tezkor xotirada chiqqan.
Keyin mana shu noutbukni katta razmeri, Asus ROG bu ham. Bu noutbukimiz Ryzen 7 4000 seriya, video kartasi bu ham 1650, operativniy xotirasi adashmasam 40 GB bo'lishi kerak. 512 tezkor SSD, ekrani 240 Hz. Bu noutbukimiz narxini 765 dollarga beramiz. Bu noutbukka 3 oy garantiya beramiz, rabochiy 15 volt ekran. Ko'rishlaringiz mumkin, holati ancha tiniq. MSI. Bu noutbukimiz ham metal korpusda chiqqan, ko'pchilik yaxshi ko'radi. Ko'rishlaringiz mumkin, holati ham ancha zo'r va joni qaygan. Core i7 10-inch pokoleniya, video kartasi 1660 Ti, 6 GB'li, ekrani 240 Hz, klaviaturasi 12 xil yonadi. 16 ga 512 bo'lishi kerak, adashmasam. 512 tezkor xotirada chiqqan. Bu noutbukni narxini 745 dollarga beramiz. Bunga ham 3 oy garantiya beramiz. Okay, MSI Core i5 10-inch pokoleniya. Bu noutbukimiz narxini 545 dollarga beramiz. Rabochiy 15 volt, 8 GB operativniy xotira, 256 tezkor xotirada chiqqan. 15 volt. Va buni 545 dollarga beramiz. Core i7 12-inch pokoleniya RTX 3060. Bu noutbukimiz narxi rabochiy bu ham 15 volt. Bu noutbukimiz narxini 855 dollarga beramiz. Bunga 6 oy garantiya beramiz. Holati ideal. Keyin bu yerda juda chiroyli dizayndagi Dell Latitude Core i3 11-inch avlod 800 GB tezkor operativniy xotira, 800 GB operativniy xotira 256 tezkor xotira bilan jihozlangan. Bu noutbukimiz ekrani IPS, ko'rishlar mumkin, ancha chiroyli dizaynda chiqqan, klaviaturasi yonadi. Atpechat kelsa ham bu kulu chatrini bu yerda joylashgan. Narxini 335 dollarga beramiz. Bunga 6 oy garantiya beramiz. Keyin bularni bir qator tanishtirdim. Bu noutbukimiz Ryzen 7 4000 seriya Asus TUF Gaming. Bu noutbukimiz RTX 3050 16 512 da narxini adashmasam 725 dollarga beramiz. Bu noutbukimiz 15 volt, klaviaturasi 12 xil yonadi. Holati yaxshi. Bu noutbukka ham 3 oy garantiya beramiz. Mana o'tgan safar qo'yuvdik Ryzen 9, ko'pchilik so'rashdi sotilgandan keyin. Shundan yana olib keldik Ryzen 9 4900 yo'q 5900. Bu noutbukimiz parametri pashti bir xil, 16512. Bu noutbukimiz narxini 845 dollarga beramiz. HP Pavilion Core i5 10-inch pokoleniya. Bu noutbukimiz ham holati güzel. Video kartasi 1650, 15 volt ekran, 8 ga 256 tezkor xotira. Bu noutbukimiz narxini 645 dollarga beramiz. 545 dollarga beramiz. Victus 16U1 ekranda chiqqan Ryzen 5 5000 seriya RTX 3050 video karta, 1.4 Hz ekran. Bu noutbukimiz narxini 8 ga 512. Bu noutbukimiz narxini 665 dollarga beramiz. Keyin shuni aytib o'tib ketaman, esimizdan chiqib qolishdan oldin. Bizda aksiya ketyapti. Shu biletlardan birontasini noutbuk olgan mijozimiz shu biletlardan birontasini tanlab shu aksessuarlarimizdan ega bo'lishi mumkin. Bu bonus aksiya sifatida qilyapmiz. Keyin katta aksiyamiz har oyda noutbuk olgan mijozlarimiz to'plab boriladi va har oyda oxirida televizor yutib olish mumkin. 3 ta televizor qo'yildi. Xudo xohlasa shu oyda o'ynaladi. Core i5 11-inch pokoleniyani ko'tarib yurishga qulay, iris video kartalik. Bu noutbukimiz narxini
395 dolarlık veriyoruz. 8 GB operatifli hatıra. 256 tezkar hatıra. Kile turalar yanadı. 2 tane IPS 14'li. Bu notebook'umuz diye garanti 3 ay veriyoruz. Yani Huawei. Olat tanık. Bu da olası. Yani köpçülüşünü size kıskadı. Ryzen 5 5000 seri. Bu notebook'umuz narxini 435 dolarlık veriyoruz. 8 GB operatifli hatıra, 256 tezkor hatıra. İki tane IPS, metal tizi korpus. Görüşlerimizin dizaynı ancak çıralı çıkıyor. Asus VivoBook, Ryzen 5, 5000 seri. Bu notebook'umuz Core i5 11. paketlerine kendi üretik alıyordu. 8 GB operatifli hatıra, 256 tezkor hatıra. Narxını 395 dolarlık veriyoruz. 15.6 ekran, klavyatürası ona da bunu ya. Ekran ait Full HD IPS. Yani yani HP notebook'umuz bir yerde var acaba. HP Pavilion i5 11. paketine video kartalı 8 GB operatifli hatıra, 256 tezkor hatıra. Bu notebook'umuz narxını 515 dolarlık veriyoruz. Bu notebook'a 3 ay garanti. Keyin Acer notebook'dan ham bir qator aytib o'tib ketaman. i5 11. modelini. Bu notebook'umuz adashmasam yangi bo'lishi kerak. Video kartalik. Bu notebook'umuz narxini 495 dollarga beramiz. 8 GB operativli hatıra, 256 yoki 1 TB HDD hatıra bo'ladi. 256 SSD yoki 1 TB HDD hatıra bo'ladi. Bu notebook'umuzga bir yil garantiya. Narxini 495 dolarlık veriyoruz. Keyin bu notebook'umuz var. HP IB8'inci paketini video kartali. Gold suyette çıkan. 8 GB tezkor. 8 GB operatifli hatıra. 256 tezkor hatıra. 15.6. Bu notebook'umuzun arkasını 435 dolarlık veriyoruz. Şimdi bu yerde yeni notebook'larımız var. Hala açılmaya. Görüşler mümkün. Bu yerde Office'un en kırıkı girme. Ryzen 3 5300'larımız var. Bu notebook'umuz Ryzen 3 5300'du. 335 dolarlık veriyoruz. 4 GB operatifli hatıra. 256 tezkor hatıra bilan çıkan. Ekranı Full HD 15.6 oladı. Görüşlerimizde açılmaya bulunmazdı. Keyin i5 11. paketini. Bu notebook'umuz hem aksiyede ketiyat hatırca. 4 GB operatifli hatıra. 1 TB HDD, 15.6 Full HD. Bu notebook'umuz narxini 445 dolarlık veriyoruz. Okay, Victus notebook'larımızdan Ryzen 7 5800, 8 GB operatifli hatıra, 256 SSD hatıra bilan cihazlangan. RTX 3060 video kartı, ekranı 16:1. Bu notebook'umuz narxini 885 dolarlık veriyoruz. DDR5'lik i5 12. paketini Victus 8G 256 RTX 3050 video kartı çıkan. Bu notebook'umuz narxını 765 dolarlık veriyoruz. Yani Victus Ryzen 5 6600H Ryzen 5 6000 seri. 8 GB operatifli hatıra, DDR5, 512 tezkor SSD hatıra, video kartası RTX 3050. Bu notebook'umuz hem ekran razmeri 16:1, narxını 715 dolarlık veriyoruz. Bu hem i5 12. paketlerinden kendi üretimi alıyor. Ki 15.6'lı Victus'larımız var. Bu notebook'larımız GTX video kartası çıkan i5 12. paketlerine 8 GB operatifli hatıra, 512 tezkor hatıra. Bu notebook'umuz narxını 645 dolarlık veriyoruz. Yani bir yerde aytib o'tishim mümkün. Ryzen 5 Acer'larımız var. Samsung'lardan Galaxy Book'larımız var. Gelip benim onlar görüşüyle mümkün. Gelin
Bu yerda aytib o'tib ketgan noutbuklarim bu yerda ochilmaganlari ham bor. Mana aksiyamizda 32 li televizor xudo xohlasa o'ynalyapti. Bir har oy davomida o'ynalib boradi. Sovg'alarni har oyda ko'paytirishga harakat qilamiz. Hozirda 3 ta televizor 3 ta mijozimizga taqdim etiladi. Har oyda oxirida o'ynaladi. Xudo xohlasa 30-30-uchinchi kuni o'ynaymiz. Random programmasi orqali Instagramda, Telegramda prim efir qilib sovg'amizni beramiz. Dastlabkamiz hali ham viloyatlarga, vohalarga yetkazib berish shunday qoldi. Faqat ozmojicha qishda yo'llar sirpanchili inobatga olib, birar kun ransiya qilish mumkin vohaga chiqishi. Viloyatlarga 3-4 soat ransiya qilish mumkin. Masalan, Toshkentga. Hali ham besplatni bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Telegram kanalimizni kuzatib borsanglar, xudo xohlasa bu yerga joylanmagan, ulgurmay qolganlarimizni Telegram joylab boramiz. Manzilimiz Evis kafesidan 100 metr o'tganda, bo'lmasam Anor kafe yonida 2-chi mikrorayon Laptop Center. Azizlar, mana syomka paytida bir xaridor kelib qoldi. Endi akalarimiz bu yerni aksiyasiga qo'shib, mana bu biletlarni tanlatadi, ya'ni kompyuter xarid qilgan mijozlarga qani bemalol tanlab o'z sovg'ingizni olishingiz mumkin. Sizlar ham kelib, bemalol mana xuddi shunday bilet olishingiz mumkin, kompyuter xarid qilgandan so'ng. Qo'shimcha bonuslarga ega bo'lasizlar. Endi bunda har xil sovg'alar chiqishi mumkin. Yani kompyuter aksesuarlar çıkadı asosan. Nima ekan? Nima ekan? Sumka. Sumka. Aha. Ey gap yo. Mana akam sumka yutib oldi. Laptop brendli. Laptop sumka yutib oldi. Aha. Tashkillana chiqsin. Sumka ham. Ko'rayt sumkani qani? Mana azizlar. Kompyuterni sotib oldi hamda mana bunday bilet tortib bonus sifatida. Bu do'kondan laptop brendi tushirilgan sumkani g'ir tekinga bonusga berishdi. Gap yo'q, yaxshi kunlarda ishlating. Salomat bo'ling. Akalar, sizlar ham bemalol kelaverasizlar, xudo xohlasa bu do'kondan barcha turdagi kompyuterlarni arzon narxlarda olishingiz mumkin. Akamiz aytib o'tib ketdi, O'zbekiston bo'yicha dostavka xizmatlari bor. Yana eng muhim jihatlaridan biri, siz 10% to'lovni oldindan to'laysiz. Agar uzoq masofadan bo'lsangiz, 90% to'lovni noutbukni qo'lingizga olganingizdan keyin to'lash imkoniyatiga egasiz. Demak, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Salomat bo'linglar.